Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar va bizni kuzatib borayotgan obunachilar. Sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan mashinkamiz bu o'sha 9270. Ya'ni ko'ylaklarda, shimlarda ichki tomondagi mana bu yerdagi joydagi choklarini tikadigan 2 ignali, 4 ipli tikuv mashinasi bo'ladi. Bu mashinkamiz asosan ishlab chiqarish sexlarda bo'ladi. Kichik bizneslarga hali buni olib ulgurishgan yo'q, chunki bu mashinkani ko'pchilik ishlatmaydi, ishlatishni ham bilmaydi, uncha qiziqishlari ham yo'q. Mana shu mashinka haqida men sizga chiroyli qilib tushuntirib o'taman. Video davomida o'zingiz ko'rasiz inshaalloh. Xo'p, 9270 tikuv mashinamiz asosan 4 ipli bo'ladi. 4 ipli, mana 2 ignali. Ignalari o'sha ikkita ignani oralig'i 4 mm bo'ladi. Bu mashinkamiz hali yangi yurmagan, mana Xitoyda o'tkazilgan choklari bo'yicha turibdi. Inshaalloh buni xarid qilgan odamni uyiga olib borib, chiroyli qilib uni yurg'izib ishlatib beramiz. Motorlari magnit motor, o'sha eng oxirgi model. Ishlashlari zo'r, rasxod 550 watt, motorni tezligi, eng yuqori tezligi 3500. 3500 tezlikda tikadi. Lapkani qalinligi, ya'ni materialni tortadigan qalinligini oladigan joyi bu 8 mm olaveradi. 8 mm. Xo'p, 4 ta ip ketsa, 2 ta ip ignaga yetib keladi. Mana ignaga o'zingiz ko'rib turibsiz. Ikkitasi mana past tomonda petletrga yetib keladi. Ularni ham men chiroyli qilib tushuntiraman. Ignalarimiz oddiy bu raspashivalka, yo bo'lmasam averlok, yo bo'lmasam to'g'richoq mashinalardikidan emas. Bularga o'sha TV degan yozuvli ism tushadi. TV 64 12-lisi tushadi. 80-ligini tushadi o'sha bunga. Bu endi juda o'ta qalin narsalarni tikmaydi. Bu o'ta qalinga moslanmagan. Buni qalinga moslangani 9280 bo'ladi. 9280 niki sal choq nimasi kattaroq bo'ladi. Ularga TV5, ya'ni 21 gacha bo'lgan o'sha igna tushiradi. Ular ham 2 ignali bo'ladi. Ularda tezligi 3000 tezlik bo'ladi. Keyin ularda qalinlik olish joyi, mana joyi, mana lapkani o'rtasidagi razmeri 10 mm. 10 mm gacha olaveradi. Xo'p, bu mashinkamizni asosan sanoatda ishlab chiqarishda juda qo'l keladi. Ya'ni o'sha qo'yli yoki bo'lmasam birorta o'zingiz chiqarayotgan sportifkalaringiz, boshqa narsalaringizni, shimlaringizni, choklarini o'sha ikkita kelayotgan matoda bir-biriga ulab, mana mana mato bo'lsa, bunday qilib bir-biriga ulab turib, o'sha joyini ustidan ikkitalik chok qilib tikib chiqarib beradi. Orqa tomoni ham, oldi tomoni ham bir xil bo'ladi ularda. Hozir men sizga buni iplarini o'tkazishdi, boshqa joylarini yana bir qator tushuntirib o'taman. Bu tikuv mashinamizning narxi, endi hozir bu narsalar hammasi, bu tikuv mashinalarda hammasi chet eldan valyutaga kirib kelganligi uchun buni biz o'sha valyutada hisoblab aytadigan bo'lsak, 1100 dollarda atrofida sotilyapti. 2021 yil o'sha dekabr oyidagi syomka bo'yicha, endi inshaalloh 2022 yilda yana narxlar o'zgaradigan bo'lsa, bu narxda o'zgarishi mumkin. Telefon raqamlarimiz yoki bo'lmasam kommentariya orqali o'zingizni qiziqtirgan savollaringizga bemalol javob olishingiz mumkin. Stoyka bobinasini mana ko'rayotgan bo'lsangiz, 4 tali, ya'ni 2 ta bu ignaga kelayotgan ip, mana ikkitasi o'sha past tomondan kelayotgan petletrga. Bunda asosan ignaga kelayotgan joyda mana 2 ta regulyator bor. Regulyator orqali o'sha ignaga kelayotgan ipni bo'sh yoki qattiqligini mana shundan regulyatordan sozlab olasiz. Qolgan ikkita ipimiz mana e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu yerda ikki xil ko'rinishda ip turibdi. Biri oq, biri xovarang, mana xovarang svetdagi ip bu past tomonga ketyapti. Bu yerda mana maxsus o'zini teshikchalari bor, mana o'zi turbaga o'xshagan, yon tomoni ochiq bo'ladi, mana. Shu yon tomonidan kirib, pastga tushib ketib turib, mana maytda endi buni ochiladigan krishkasi bor. Ochilgandan keyin buni past tomondagi petletrga kelayotgan regulyatorni ipni regulyatori mana bu yerda joylangan. Mana buni endi o'zingiz qo'ygan ipingizni qalin yupqaligiga qarab turib o'zingiz moslaysiz. Albatta mana iplarni to'g'ri o'tkazish kerak. Agar noto'g'ri o'tkazsangiz, o'sha joyda ham xatolik bo'lishi mumkin. Chiqarayotgan mahsulotingizni o'zgarish yoki bo'lmasam
tortib qolishi mumkin. Bu tomonda yana bitta o'zini maxsus ochiladigan joyi bor, mana. Ochib ko'radigan bo'lsangiz, bu yerda endi mana bu yerdan kirib ketayotgan ip, mana ip. Hatto ikkisi bitta joyda bitta regulyatordan, qo'shimcha regulyatordan o'tyapti va o'sha yerdan yana ikkiga bo'linyapti. Ikkiga bo'lingandan keyin mana past tomondan yana o'sha pastdagi o'zini maxsus yo'llari bo'yicha mana yerdagi petlitrni oldiga kelyapti. Bu tomondan hozir petlitrni ko'rsataman sizga. Mana bu yerda petlitr bor va mana tashqi tomonda yana bitta petlitr bor. Bu degani bu oldi tomonini ko'rsatib turadi. Oldi tomonida mana ko'rayotgan bo'lsangiz, o'sha orqa tomondan ignani petlitrni orqa tomondan o'tkazganingizdan keyin maxsus ariqchalaridan o'sha ariqchalaridan xuddi overload petlitriga ip o'tkazgandaqa bundan ham ipni o'tkazib qo'yasiz. Teva tomondan kelayotgan ipni ko'radigan bo'lsa, mana bu yerda o'zi mana regulyatordan keyin kelyapti. Mana bu joyda mana bu yerda maxsus o'zini teshikchalardan o'tkazganingizdan keyin to'g'ri ignani oldiga boradi. Buni ignasi bizga o'zi to'g'ridan to'g'ri tekis bo'lib turmaydi. Salmo yon tomonga burilganroq bo'ladi. Mana burilganroq bo'ladi. Shuning hisobiga choki ikkitalik bo'lib chiqadi mana. Endi buni Xitoyda ishlatib o'sha bir 4 soat, 1 soat ispitaniya qilib ishlatib, keyin eng oxirgi paytlarda o'sha ozgina mana bu narsani o'sha zavodskiy choki hisobida tiktirib, korobkaga solib jo'natishadi. Mana shu narsani ko'rib biz ham demak, berib-yuborsiz bo'laveradi degan maqsadda baxilgi narsalarni otmasdan berib-yuboraveramiz. O'sha sexlardagi mexaniklar ochib, bemalol o'zlari ustanovka qilib olishaveradi. Xo'p, endi mana bu yerga keladigan bo'lsa, bu yerda endi tezligini baland past qiladigan, ignani pastda yoki tevada qolish funksiyasini belgiladigan knopkalari bor. Mana bunisini bossangiz, balandlikda pastlikda o'chirib yoqasiz. Mana bu yerda endi bog'lari bor. Ishlashlari zo'r xullas. Yon tomonida yana o'zini maxsus yana qanaqadir motormi shunga o'xshagan narsalari bor. Qo'rqib ichini ochib ko'rganim yo'q. Bunda endi pedaliga keladigan bo'lsa, pedallari mana ikkitalik bo'ladi. Bittasi o'sha yurg'izadigan pedal, ikkinchisi bu lapkani ko'taradigan pedal. Hozir mana men sizga o'sha lapkasini ko'taradigan joyini men sizga ko'rsataman. Mana bosyapman, lapka ko'tarildi. Tushirdim. O'sha bu 8 mm bo'lgan qalinlikdagi matoni tikib o'radi. Matoni olib kelganingizda mana bu yerda o'zini maxsus qo'shimcha mana nasadka deydimi, shunga o'xshagan narsalari bor. Bu tomondan kelayotgan, chap tomondan kelayotgan mato dedi. O'ng tomondagi matoni ikkosini bir-biriga ulab turib, chokni ikkala matoni o'rtasida qoldirib, ustidan mana shu igna orqali tikib chiqarib beradi. Orqa tomonidan ham, oldi tomonidan ham qaraydigan bo'lsangiz, ikkala tomonda ham chokib juda ham chiroyli darajada bir hali mana bunga o'xshagan qiyqimlar ko'rinmaydigan darajada taklab chiqarib beradi. Sanoat ishlab chiqarish bo'yicha bu mashinka ham o'ziga yarasha o'rni bor. Bu mashinkani ko'proq o'sha morskoy ko'ylaklar, ichki bu yengidagi choklari, bu yon tomondagi choklariga asosan ishlatishadi. Keyin chiroyli bir hali sportivkalar yo boshqa shunga o'xshagan narsalarni ichki choklarini tikishadi. O'sha joydagi choki ichki tarafidan ham tashqi tarafidan chiroyli bo'lishligi uchun mana shu tikuv dastgohlaridan olib foydalanishadi. Bu tikuv dastgohlarimiz zakaz bo'yicha keladi ko'proq. Agarda sizni o'zingizni qiziqtirgan savol takliflaringiz bo'lsa, bemalol telefon raqamlarimiz yoki bo'lmasam kommentariy orqali telefonlashib, bo'lmasam SMS orqali o'zingizni qiziqtirgan savolga javob olishingiz mumkin. O'zbekiston bo'yicha dastlabki xizmati mavjud. Inshaalloh agar sizga ma'qul kelgan bo'lsa, buni yetkazib berish imkoniyati bor. Agarda siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta podpisatsiya bo'ling va qo'ng'iroqchani bosing. Shunda bizda yangi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rib turasiz inshaalloh. Sog' bo'ling, bizdan uzoqlashmang.